Assalomu alaykum. Elektronika bo'yicha yana navbatdagi darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi darsimizda biz SMD kondensatorida turlarini ko'rib chiqamiz. Birinchi marta shunaqa SMD kondensatorlarimiz ko'ra turgan duch kelgan radio havaskorlarimiz o'ylanishi mumkin. Bu qanaqa radio detal bo'lishi mumkin? To'rtburchak, mana ko'rib turibsiz-ku. Sariq to'rtburchak, hech qanaqa markirovkasi yo'q ekan, plus minusi ham yo'q ekan. Bu nima deyish mumkin? Bu SMD tipdagi keramik kondensatorimiz hisoblanadi. Umuman SMD tipdagi kondensatorlar 3 turga bo'linadi. Keramikali, ya'ni baynosiz, plus minus yo'q shunaqa kondensatorlarimiz. İkincisi, elektrolitli, alyumin qobiqli SMD kondensator hisoblanadi mana. Qo'limda. Keyingi tipi tantalli hisoblanadi. Mana 3 ta ko'rib turibsiz. Bularda ham o'sha plus minusi bor. Mana plus tarafi tantalli kondensatorlarimiz hisoblanadi. Keling, biz uchun eng kam o'rganganimiz shu keramik kondensatorlarni ko'rib chiqaylik. Keramik kondensatorlarimiz maydonsiz bo'ladi. Sig'imlari ham juda kichkina, o'zi kichkina bo'lganligi uchun o'sha boringki 10 pikofaraddan 10 mikrofaradgacha yoki bo'lmasa 1 mikrofaradgacha bo'ladi. Kamdan kam holatlarda bir 10 mikrofarad sxemalarda qo'llanib qolishi mumkin. Lekin kuchlanishimiz o'sha 25 voltdan 1000 voltgacha sxemalarda qo'llaniladi. Temperaturasi yuqori, -50 dan 125 gradusgacha temperaturalarda o'lchamishimiz mumkin. Kuymaydi ancha-munchaga. Nimaga desak, shunaqa materiallardan nima qilingan? Istiqbardosh, me'mona kuymaydigan, chidamli keramikali. Hali uchratmadim bunaqa kondensatorlarimiz kuyganini. Bir o'zimiz ehtiyotsizlik natijasida bir atverka-matverkada tegib, bir ustuni shilib yormasak, boshqa payt nima qilib bo'lmaydi. Nimagacha atverka tegsa yo'q, bu qatlam-qatlam bo'ladi. Nima bo'lib ketadi? Agar mexanik ta'sir bilan o'zini sindirmasak, boshqa payt kuyishini hali ko'rmadim. Multimetrda tekshirishimiz mumkin, faqat buni o'sha qisqa tutashuvga o'tkazib yormaganmi, probay bo'lmaganmi? Shunga tekshirishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam tashqi ko'rinishini ham qarasa, agar qisqa tutashuv bo'lgan bo'lsa, bu qizib qoladi va baribir o'sha rangi o'zgarib ketadi. Shundan ham bilishimiz mumkin. Keyingi tipdagi tantalli kondensatorlarimiz haqida gaplashib o'taylik. Tantalli kondensatorlarimiz o'sha sarg'ish rangda bo'ladi yoki bo'lmasam o'sha jigarrang rangda bo'ladi. Bularimizni plus tarafiga mana chiziq tortib qo'ygan, jigarrangda markirovkasi o'tdi, o'sha SMD rezistorlar singari bo'ladi. Hozir ko'rsating. Mana 107 degani bu o'sha 10 dan keyin 7 ta 0 bor degani. 10 dan keyin 7 ta 0 bo'lsa nechta bo'ladi? 100 mikrofarad bo'ladi. Keyingisi 10 volt deyapti. Bu pastda 736 deganimiz bu faqat nimasi xolos. Tip partiyasi kodi deydi-yu, shunaqa narsa xolos. Keyin tantalli kondensatorlarimiz o'zi kichkina bo'lgani bilan sig'imi yuqori bo'ladi. Shuning uchun o'sha tantalli kondensatorlarimiz nimamizga kirib kelyapti sig'imi yuqori bo'lganligi uchun. Lekin tezroq kuyib qolishi mumkin, chunki buni teskari ulaydigan bo'lsa, aniq tezda kuyar. Unaqa chidamli bas. Korpus plastmassa bo'lganligi uchun yonib ketishi mumkin yoki bo'lmasa portlaydi. Ehtiyot bo'lish kerak. O'sha shu plus minusini to'g'ri ulasak, hech qachon nima bo'lmaydi. Kuyishi, ishlashi ancha nimagacha ishlaydi. Shu oddiy o'sha tantalli kondensatorlarimiz. Keyingisini aytib o'tib ketib, bu o'sha elektrolitimiz. Buni ham markirovkasi bir xil. Hozir tushuntirgandek 220 deganimiz bu mikrofaradi. 50 deganimiz 50 volt. Yoki bo'lmasam V deb qo'yadi. Endi bunda D harfi bor ekan. D degani o'sha tipimi, partiyasimi shunaqa xolos. 173 ham shu kodi. Bugunimizda elektrolitlarimizda minusiga chiziqcha qo'yadi. Mana qora tomonimiz bu o'sha minus degani. Oddiy elektrolit kondensatorni ham ko'raylik. Mana o'sha minusiga qo'yyapti degani. Oddiy elektrolit kondensatorimiz faqat o'sha shuni SMD tipi xolos, o'sha platani yuz tarafiga montaj qilinib, sirtidan montaj qilinadigan nimalarimiz. Endi hozir o'zi
hamma nimalarimiz, platalarimiz o'zgarib ketyapti. İloji boricha o'sha SMD tipdagi nima bilan to'ldirib chiqadi platani hamma radio detallarimizni. Undan keyin shu darajaga boradiki, masalan, kondensatorlarimiz SMD'si eng balandi 1.5 mikrofaradgacha boradi xolosda, undan yo'g'i buni nima qila olmaydi. Endi undan keyin bunaqa katta kondensatorlarimizni qo'llaydi, iloji yo'q katta mikrofaradlarimizga, volt kattasiga shuning uchun endi iloji yo'q ikkinchi tarafda platamiz ikkinchi tarafida oddiy o'sha eski tipdagi radio detallarimizni joylab chiqadi. Mana bu platamizni ham ko'raylik. Bir taraf SMD, iloji boricha joylaydi SMD bilan. Iloji yo'q ularni endi keyin platani ikkinchi tarafiga joylab chiqadi. Mana ko'rib chiqdik. Elektrolitlarimizda yana bitta narsasini yana eslatib o'tib ketaveray. Yuzida o'sha X qilib hozir ko'rinamikan sizlarga. Mana ko'rinyapti. X bo'ladi chiziqchasi. Xira ko'rinyapti. Bu o'sha qiziganda yoki o'tkazib yuborganda o'sha elektrodlari bir-biriga yoki qutblarni teskari ulab qo'yganimizda ortiqcha qizib ketganda ichida elektrolitimizdan o'zidan gaz ajrab chiqadi. Shu ajrab chiqqan gaz endi borib-borib turib ishib turib, o'sha tepasidan yorib chiqib turib chiqib ketadi yoki bo'lmasa ishib qoladi. Mana ularda ham o'sha chiqib qoladi. Bu tekis turish kerak. O'sha qirralardan hech qachon chiqib qolmaslik kerak. Sal ishib qoldimi, demak, u kondensatorimizni biz almashtirishimiz kerak. O'sha nimalari, parametrlari chetga chiqib ketgan bo'ladi. Ana oddiy shu uchala tipdagi kondensatorlarimiz oddiy. Faqat ularni almashtirishda faqat yana xuddi o'zidaqasini almashtirishimiz kerak. Shundagina o'sha kerakli natijaga nima qilamiz. Endi mana u keramikani qanaqa almashtirish mumkin deymiz. Yana xuddi o'zini singari keramikani qo'yamiz. Razmerlari har xil bo'ladi. Shu faqat e'tibor berish kerak. Mana ikkita yonma-yon turibdi. Mana unisi kattaroq, mana unisi kichkinaroq. Faqat shu o'sha katta isk yugan bo'lsa, shu kattani o'rniga katta qo'yamiz, kichkinani qo'yib qo'yib bo'lmaydi. Shu yana bundan tashqari boshqa markirovkalar ham uchrab qolishi mumkin. Hozir brend kompaniyalar o'zini markirovkalarini chiqaryapti. Standartlar ham qolmayapti. Yevro standartimiz oldin bo'lar edi. Endi hozir radio detallarimiz kichkinalashgan sari ularni markirovkalarini tushunish qiyin. Shuning uchun hozir markirovkalarga to'liq to'xtalmayman, chunki hammasini har xil internetdan kim qaysi biriga duch kelganda internetdan qarab bilib olishlaring mumkin. Savol qoldirib ketaman. Masalan, kondensatorimiz birata 220 voltli tarmoqqa qo'yilgan deylik. Shunda biz bilamiz, kuchlanishini 2 barobar olamiz. 220 voltli tarmoqqa 440 voltli kondensator olamiz yoki 12 voltli sxemamizda 25 voltli kondensatorlarni qo'yamiz. Bir narsa yig'amiz ham shunaqa kondensator tanlaymiz. Sizlarga savol, nima uchun o'sha kondensatorimiz 2 barobar baland kuchlanish tanlab olamiz? Kommentariyada javoblaringizni yozishlaringiz mumkin. Rahmat, sog' bo'linglar, biz bilan keyingi darslarimizda ham kuzatib boring.